Ya assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Mana ishqibozlar uchun yana video chiqaryapmiz. Endi bera sotiladiganlari bor. Sochilarda sotaman deyapti akamiz. Sochilar o'ta qattiq o'ynab ketganlar. Garantiyalarini beryapti. Endi qolgan telefonda gaplashasizlar. Aloqaga chiqib gaplashaverasizlar. Agar kimgadir kerak bo'lsa, qiziqsa gaplashsanglar bo'ladi. Uni sarlohasiga yozib qo'yaman nomerini. Asakadan kaptarlar, Asagan axtachisidan balki taniganlar ham bo'ladi. Sherzodagan kaptarlar. Yana hozirgi kunda uchayotgan, hozirgi kunga 32tasi uchayotgan. Oxirida uni ham tashlab qo'ydim videosini, shoshilmasdan ko'rsatinglar, uni ham ko'rasizlar. Qo'ldan kelgancha o'zlari sumka qilib Telegramdan tashladi akam. Hozir bu yerda lekin kaptari ko'p, lekin asosan aynan sochlar sotaman deyapti. Gaplashib ko'rasizlar, qizlar akalar ham bor ekan yurishib. Ko'p uchman, lekin bu aka faqat uchma baqadi. Hozir endi bahor kelib, o'zimizda ham yomg'irlar tinib, faqat kaptarlar to'pni haydab yurib boshlayapti, lekin hozir ham uchyapti. Hozirgi momentda ham uchyapti, 32 tane haydabdi deb video desagan, uni ham qo'yganman. Kanalga mehmonlar buni ko'rishni unutmanglar. Video yoqqan bo'lsa bittadan klassni bosib o'z fikrlar kommentariyga yozib qo'yinglar. Bozorlarga chiqolmayapmiz. O'zim Rossiyada, akam ishlari ko'payib ketgan. O'shani evaziga bozorlarga chiqsam bo'lmayapti. Ishqibozlar uchun mana qanday Telegramni qo'llab quvvatlab turibmiz endi, zerikib qolmaslik uchun. Sizlarda ham sotiladigan yaxshi kaptarlar bo'lsa, garantiyali bo'lsa, chiroyli qilib so'mga qilib tashlasanglar, tashlayveramiz YouTube'ga. Xudo xohlasa shunaqa gaplar. Endi bu akamiz podvalda boqadi, katta keng mashinada yurishadi endi.